Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Otabek Uz kanalining hurmatli obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan aka-ukalar, opa-singillar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni, bugun 7-iyul 2022-yil. Bugun biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Baxmalda, Baxmal qishlog'ida. Baxmal qishlog'idamiz. Hurmatli obunachilar, hurmatli obunachilar ko'rib turganlaringizdek, bugungi sumkamizda 2 dona bitadan tuqqan nima deydi? Qurbonlikka so'yiladigan mana juda qurbonlikka aytadigan sigirlarimiz bor. Shularda narxlarini qo'limizdan kelgancha yortib berishga harakat qilamiz. Albatta, videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa-lar, yoqmasa dislaykni bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin va kanalimizga yangi mehmonlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz, bizning videolarimizni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. Qanunda biz sumkamizni boshladik. Hurmatli obunachilar, dehqon akamizdan. Mana u bolalari, qaysi biri mana u bolasi aka? Hurmatli obunachilar, mana mana sariq sigirimizning bolasi mana novosi ekan. Nariga unajin, mana bu sigirimizning bolasi ekan. İkalasi ham bittadan tuqqan, kuragi ikki kuraydan. Nima deydi? Qo'shmaganligi uchun akamiz boqib olgan ekan yemga, yemlamada. Qurbonlikka so'ragan mana akalarimiz bo'lsa, ko'ringlarchi, ikki kuraydan. Bu juvoy bo'lsa necha kura keladi ekan bular? To'rizga borib qolamanmi aka? 400ga bormaydimi? 400 bilan. 400ga borib qoladi menimcha aka. 400 kilo atrofida trivazni hurmatli obunachilar. Narxi donaga 12 milliondan kami bor-a? Mana 12dan deyapti. Kelishlar, xudo xolasa. Jupigachi, jupiga necha milliondan berib yuborasiz? 11, 11 ham deb berib yuborasizmi aka? Jupiga savdo bo'lsa? 12dan deyapti, kelishamiz. Ha. Mana hurmatli obunachilar, donalab 12 million so'mdan kami bor deb aytilyapti mana. Jupiga xudo xolasa akamiz arzon qilib ancha arzon qilib tushib beriladi xudo xolasa. Yo'lda qilib berishadi. Telefon nomeringizni ayting aka. 90lik 040 2588. Bu aka siz bo'lmasa necha oydan beri boqyapsiz ular? Bir yildan beri boqyapsiz. Ozozdan yeni beri. Ammo yaxshi yemishman. Atala-patala yana sho'xa kunjara. Sho'xa kunjara. Mana hurmatli obunachilar, agarimiz o'zlaridan eshitdilaring. Ya juda aytaman, haligi 2 yosh bo'lish kerak-da qurbonlikka ham. Qurbonlikka juda aytadi mana. Orqalarini ko'rib tursizlar. Hozir men kirganimcha jad nimada potirayapti. Sho'rxa bilan sho'rxa bilan kunjara bilan narsa boqilgan ekan, hurmatli obunachilar. Yo, bismillah, bu bolalar ekan, bolalar sotilmas ekan bular. Mana 12 milliondan baho aytilyapti. Telefon nomerini qo'ydik. Akalar, telefon nomerini qo'ydik. Telefon qilib bemalol savdo qilishlaring mumkin. Bir olib sotar, bir savdogar akalarimizdan emas, realni dehqon akalarimizdan. Mana qurbonlikka so'yaman deb uni ajin sigir izlab yurgan akalarimiz bo'lsa, klassni bosib ko'proq taqalishiga yordam berasizlar obunachilar. To'xolasa 350 tepasida aka trivazni, mening fikrimcha. 400ga borib bormaydi. 350 tepasida lekin. Mana. Faqat tezroq qotilish kerak.